السلام عليكم. Terma jamoada hamma yig'ildi. O'yinga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Qaysi bosqichdaligimiz, o'yinlarni qanchalik ahamiyatga egaligini hamma tushunib turibdi. Shunga yarasha tayyorgarlik ko'ryapmiz. Ertaga keladigan ko'p sonli muxlislarimiz oldida eng yaxshi o'yinlarimizni o'tkazib, g'alaba qozonib, xalqimizga, muxlislarimizga xursandchilik ulashish maqsad. Shu oldidagi O'zbekiston terma jamoasini har doim jonli beradi. So'nggi bosqichlar ishtirok etgan, lekin bir nimalar yetishmagan. Shu balki mana uchinchi bosqich oldidan muxlislarga yoki ommaga aytmoqchi bo'lgan tilaklaringiz bo'lsa yoki gaplaringiz bo'lsa aytib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Mana uchinchi bosqich bundan buyog'i faqat jahon chempionati, keyingi etap bu jahon chempionati. Bizga hozir men ta'kidlab o'tganim yo'q, o'sha oldingi bo'lgan o'yinlar hammasidan xulosa chiqargan holatda qaysi etapda va qaysi o'yinlarni ahamiyatiga egaligini shuning uchun yuqorida ta'kidlab o'tdim. Shunga qarab tayyorgarlik ko'ramiz har bitta o'yinga 3-chi bosqichda. Yo'q, ikkita bor. Bu yoqdan ko'rmayapti, mana kirib turibdi.
Давай. Группа поддержки. Жалом билет он алдым. Kim bu? Taşkanlı hoca mı? Темпо меняемо, чуть-чуть лево, чуть-чуть право, хорошо? Все немножко быстрее, давай, поехали, давай.
Хороший контроль мяча. Давай, води мяч. Можно правая нога, можно левая нога. Давай. Координация. Правка. Если наша левая правая фланга, правая фланга, где соперников врата? Смотрите, не работайте это, окей? Тики-така, тики-така, жёлтый, давай. Без, без фрагмента, давай, без фрагмента. Тики, тики-така, просто, давай. Один, два, три, идёт. Adım arınçı.